Mana shu binomizdan suv tekin narxga ijaraga joy topib qo'ydim. Turgan joyimizga to'xtaladigan bo'lsak, Kalenskiy cho'rraha, bu tomoni Ekobozor ketaverishda shunagina yo'lning yoqasida железнодорогani oldida joylashgan, aholi juda ham gavjum, ya'ni yo'limiz serqatnov hisoblanadi. Oldinda o'zini parkovkaga mo'ljallangan joylari mavjud. Oyoqdagilarga bruschatkali terib ishlovlar berilgan. Yoz kunlarida ham bemalol stol sur qilsalaringiz yoki bizneslaringizni oldinga chiqarib ishlatsangiz bo'ladi. Qaranglar, yon tomonda oshxonasi bor. Agarda restoran qilaman desalaringiz agar, kelishib bilsak agar, mana qaranglar, 1, 2, 3, 4 ta do'kon, bitta podval, yondagi oshxonasini ham qo'shib berishlari mumkin agar restoran qilaman desalaringiz. Yokida ofis qilsalaringiz bo'ladi, klinika qilsalaringiz bo'ladi, ishlab chiqarishlaringizni yo'lga qo'ysalaringiz bo'ladi. Biz boshdan ko'rishni boshlaymiz, podval qismiga oxirida qaytamiz. Qaranglar, tepadagi joylarda ichida alohida oshxonasi, mana bu yoqda bitta alohida joy. Ha, aytgancha agarda biznesimga bu joy kattalik qiladi desangiz, tepadagi joyni alohida, podvalni alohida olishlaringiz mumkin. Yokida tepa bilan podvalni o'zini olaman desalaringiz ham chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Mana shunaqa holatda oyoqdagilar kafil qilingan, devorlar abo'y, yo'l tush tizimi zo'r qilingan. Ichkarida yana bitta ixchamgina joyi bor, sklad yoki dam oladigan joy yoki namozxona qilib foydalansangiz bo'ladi. Davom etamiz. Qaranglar, bu tomonga shunday kiramiz. Kirganda mana shunaqa ko'rinishdagi kattagina joy. 3 ta shishamiz shu yoqqa to'g'ri keladi. 3 ta kiraverish qismi shu yoqqa to'g'ri keladi. Bu yoqda ichida o'zini sanuzul xonalari qilingan. Hamda ichkarida o'zini issiqlik tizimi uchun kachov xonalar ham bor. Endi kesalaringiz yana o'zlaringiz batafsil ko'rasizlar. Davom etamiz. Xo'p, agar stolovoy restoran qiladigan bo'lsangiz, ichkarida oshxona qilishga, ya'ni горячий zona yoki salatxona qilishga mo'ljallangan joylari bu. Tashqarida горячий kuxnya qilsalaringiz agar, bu yerda посудомойка bilan salatxonani yo'lga qo'ysalaringiz bo'ladi. Endi esa pastdagi podval qismini ham bitta ko'rsataman. Devorlariga attachinto kraskalarda chiroyli ishlovlar berilgan ekan. Podval qismiga keldik. Podvalimizda ham mana shunaqa ko'rinishda sharoitlar qilib qo'yilgan. Kimga qiziq bo'lsa agar pastda lokatsiyasi hamda egasini raqamlari bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqinglar, kelib ko'ringlar. Bizneslaringizni yo'lga qo'yish uchun zo'r joy. Ijaraga hamyon bo'lib narxga joy izlab yurgan tanishlaringizga videoni ulashib qo'yinglar. Agarda qaranglar, mana shu umumiy mana bu 3 ta joyni, 4-joyni hamda podval bilan 5-joyni qo'shib olsalaringiz agar, mana buni ham kelishtirib beradilar. Umumiy hammasini juda ham hamyon bo'lib narxga bittaga beraman dedilar. Yokida tepa podvalni alohida yoki podvalni yoki tepani o'zini ham alohida olish imkoniyati mavjud sizlarda.